Üniversal matematik, o doğru üçüncü jatya koyuşadı. Oğlan gelin asla ustanoz gibi olur. Ergen, hemen az çüket olur. Soyu cilayetlerge, yığılmayan hala, tupak ofka hala top geçişadı. Onlar yığılmış olur. Garantiyeler var. Bunu sadece cevap vergen. Başkaca hangice var ya? Kupçeli düşünmeydi, sarıl olsa Türkiye'nin zor olup geçiş olurdu. Lekin farkı var. Doman gelen adı, bunu basit. Avtomatik bu iş, kolda bu işi çekmez. Traktör ozu vururlar. Oz aylan orada. Yemeğe tattı, taşlar geçe tartardı. Meydan, başına çizim. Ne mi olsa, kolunu tartı. Şirin Oruz, herkes selen, hıda halası. Türkiye'den bol adamı, Xitay'dan bol adamı, itiraz verirlerdi. 8 kilo, acilatlar, saatiye. Bu, bir yana tonla acilatlar, saatiye. Değerli iki beraber kutlar. Yani, vayna koyulgen. Birinci bu, haşey tıkayıp, kere yaptı. Birinci bundan otadı, ki bunge düşerdi. Assalamu alaikum, hürmetli abunatçılarımız, Kadir Dolar. Bugünkü videomuzda, acayip faydalı video bulabildiğim videomuz, hıda halası. Bu dokandı, bundan bir neçe aylar evvel kursat mutken edik. Kereli agroteknikalar bor, yani yangi tovarlar kelgan, xolos bular bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizdek, elektro motovloklar, traktorlar, mini traktorlar va ichkarida xolos juda ham ko'p agroteknikalar bor. Kereli sizlarga buyumlar. Manzilni videoni boshida aytib o'tadigan bo'lsak, manzil Toshkent shahrida, orientirda aytadigan bo'lsak, bu taraf Izza bozori, orqa tarafimiz Abu Sahib yo'li, shuna kelasining o'rtasida. Keladiganlar, ko'radiganlar, o'zlari ko'rib oladiganlar uchun lokatsiyani ham xudo xolasa tashlab berishadi. Telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Arzon birinchi qo'l xudo xolasa har qanday agroteknikalar yetkazib berishadi. Agar videoyimizda ko'rsatilmagan texnikalarni ham bemalol zakaz beraverasizlar. Xitoydan bo'ladimi, Turkiyadan bo'ladimi, buyurtma asosida bemalol yetkazib berishadi. Demak, hozir birinchi motovloklardan, kultivatorlardan boshlaymiz. Undan keyin xudo xolasa karcherlar bo'ladi va ko'plab turli texnikalar bor. Doston beyki, yangi texnikalar yana kelibdi. Har xil turidan mana bor ekan, yana ko'payibdi, xudo xolasa. Yangiliklarimizga aka. Aha, obunachilarimizga birma-bir tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Kichkinalardan boshlaymiz aka. 7-6 kuchlidan mana shu qatorlar bo'ldi. Hammasi 7-6 kuchli. 7-6 kuchli nari yoqacha? 7-6 kuchligi. Mana turidan bor. Xo'sh, eng arzonidan boshlaymiz. 7-6 kuchligini eng arzon varianti. Statori yo'q, faqat tortmaga zavod bo'ladigan eng arzon varianti. Kamerasqot varianti. Cho'ntak bob, arzon variant. Xo'jalik bob, eng arzon varianti. Oddiy prostoyi. Xo'sh, bu ham 7 ta ot kuchligi. Motori 170 motor deyiladi, 7 ta ot kuchli hisoblanadi mana motori. 7 ta ot kuchli Kentavr ekan-a buni nomi? Kentavr. Kentavr. Buningiz narxi 4.300.000 so'm. 4.300.000. 4.300.000 so'm. Endi baho aytilyapti, kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Mana ko'ringlar, 7 ta ot kuchligi. O'sha bitta xo'jalikka bemalol yetadi. Ana bu kingisi ham 7-4 kuchlik firmasi, bir xil Kentavr firmaniki bu ham. Fasonida o'zgarish bor ekan. Buni farqi, u bilan buni farqi, buni statorga zavod bo'ladi. Ya, bu akkumulyator ko'rinyapti tepada. Shuncha akkumulyator, mana statorlar qo'yilgan. Faralari ham bor. Faralari ham. Rasxoti bir xil lekin, ammo yo'q. Sal bundan funksiya ko'proq bo'lgan. Funksiyasi ko'proq, yengillik, kalitga zavod bo'lishdi farqi. Bunimiz narxi 5.600.000 so'm. 5.600. 5.600. Bir xil ikkalasi ham 800 gram rasxot qiladi. 800 gram. Nagruzka. Ha, ko'ringlar, obunachilar, faralari ham bor. Hatto o'sha kechqurun ham, shom payti ham bemalol ishlayverasizlar. Yorug'lik bo'ladi. Xo'sh, mana bumiz Greenex firmaniki. Bundan ham arzon variant, eng arzon variant bu. Motor rasxot bir xil. Bundan 4.200 ming so'm qilib beramiz. 4.200. 4.200 ming. Arzon va, yana ham arzon variant ekanda bu. Bunisi ham bir xil o'sha Greenex bilan bir xil. Ha, shundan ha hozir. Bu o'rtacha variant aka. Statori yo'q, lekin farasi bor. Aha. Akkumulyatori statori yo'q, lekin farasi bor, sveti bor. Balonlar sveti to'ra bularga farqini ko'rsatadi. Yaxshi yoritadimi hozir? Bitta katta ekan. Yoritishi zo'rmi? Kechqurun ham bemalol yoritib ishlatish mumkin. Yoritishi zo'r. Zulupa qo'yilgan ekan-ku. O'zida dinam o'rnatilgan, akkumulyatori yo'q, lekin sveti yoritadi. Dinamni hisobiga bemalol yoqib beraveradi svet. Bunimiz narxi 4.700 ming. 4.700.000. Bu ham 7 ta ot kuchligi. Mana bu Remelligi. Bu ham Kentavr firmaniki, original firma. Sifati juda zo'r buniki ham. Motor ot kuchi bir xil, prosta reduktorli. Reme aylantiradi. Ha, bunda reme. Karterli, bu cherez reme orqali aylantiradi. Hozir afzalligi qanaqa bo'ladi? Afzalligi remenga mana bu yerga, xo'sh, shundan so'z o'rnatsa bo'ladi. O't o'rish moslamalarini o'rnatish. Remelligi ularga nisbatan osonroq ustanovka bo'ladi. Ha, ha. Oson, chunki cherez remen, bitta remen qo'shiladi. Xohlagan narsa texnikani o'rnatib olishaveradi. Bunga ko'proq narsa qo'shishmoqchi bo'lsa, remelni olishgani yaxshi ekanda. Qulay ekan. Apparatga moslashadi. Xo'p.
har xil turdagi pompa sunda sozlarga moslashsa bo'laveradi. Osonroq ustanovka bo'ladi. Qulayroq bo'ladi, olay bo'ladi. Buning narxi 4 300 000 so'm bo'ladi. Bu ham 4 million 300. Bu ham o'sha faralidan, Ariyobdagi farali, Italiyadan. Ha, bu ham o'shandan bir xil. Yo'qda mana kattaroqlar ekan. Hajmi qancha katta ekan? Kattaroq, ot kuchi ham kattaroq, 190 motor deyiladi. Balonlari ham katta-katta qo'yilgan, 600 tali balon. Turgan joyda 90 gradusga buriladi. 90 gradus buriladi. Akkumulyatorga, statorga zavod bo'ladi. Bunga ham tortmas, ham akkumulyator. Ha, ikkovi ham bor ekan-a. Ha, bu 15 ta ot kuchi. Bunga o'tor uchun universal motorlik. O'tor uchun zatga qo'yishadi. Xohlagan narsalar ustanovka bo'laveradi. Argina hammasi tushib ketaveradi. Bunga hozir arabacha ulab olishsa ham bo'laveradi. Nima ulasa bo'ladi. Hop, bunimiz narxi 8 million 500 000 so'm. 8 million 500. Bularga garantiya ham bormi do'stom bu yerga? Garantiya qilib beriladi. Aha. Qancha? Savdomiz aytib qo'yib, bizda kredit yo'q. Aha. Faqat naqd plastik. Naqd plastik. Kreditga berilmaydi. Kreditga berilmaydi. Bu ham o'sha firmaniki, mana ikki xil variant kelgan, ko'k rangi kelgan, qizil rangi kelgan. Ha. Uchun narx hamma yo'q bir xil, qulaylik. Bir xil, faqat rangida farq. Prosta farqi bor. Ko'kroq ko'ki, u qizil. Qizili, mana. Tanlovi bor. Olasizlar qizil, olasizlar ko'kini. Mana bu xuddi o'shani ko'rinib turibdi. Ozgina kichkiroq, bu 13 ta ot kuchi. Balonlari ham kichkina, ozgina nisbatan kichkina ishlangan. Narxchamroq qilingan ekanda. Balonlari ham kichkiroq qo'yilgan. Bu ham universal o'sha narsaga tushgan narsalar ishlataveradi bu ham. Sal minimalni bo'lsin deysizmi? Ozgina ot kuchi farqi bor. Motor kichkinaroq. 188 motor deyiladi. Bu 190. Faralari 13, narxiniki 15 ta. Mana bu ot kuchi ekan bu. 13 ot kuchi. Mana buniki 15 ta. Buniki mana nariga qizildi ham 15 ta bir xil. Narxi 300 000 so'm arzonroq. Bu 8 million 200 000 so'm. 8 million 200. 200 000 so'm. Kami bor yana ham, xudo xolasa. Yo'lini qilib berasiz. Qilib berasiz, aka. Xo'p, ko'proq olishsa ham, arzon qilib beramiz. Yetkazib berishlar qanaqa bo'ladi, aka? Dastavkamiz Toshkent shahar ichida bepul. Viloyatlarga pulli. Hamma joyga dastavkamiz bor. Qoraqalpoqqacha yetkazib beramiz. Bir qator kelishib olinadi, xudo xolasa, aka. Bu tomonda bu 9 ta ot kuchligi bu. To'qqiz ta ochish kerak. Bu tomonda yopilgan diskalari. Ikkita ekan buni faralari. Ha, bu ikkitali. Akkumulyatorli statorli yozilgan ko'rsatma. Ha, mana Tiger firma. Akkumulyator statorli. Yangi firmaniki. Akkumulyatorga, statorga zavod bo'ladi. Bu ham 90 gradus buriladi turgan joyida. Ha, ha, ha. Bunimiz narxi 7 million 400 000 so'm. 7 million 400 000. 9 ta ochish. Sifatni farq qilyapti-da endi bular. Ha, sifat. Ot kuchi ozgina ularga qaraganda pastroq. 9 ta. 9 ta ochish. Lekin bu ham ro'zg'ori bor. Ha. Bu tomondan sararkali motovlovlarimiz bor aka. Bu kentavrni sararkaligi. Mana aka. Mana bunda knopkalar qo'yilgan orqasida. Fatalit degani 260 gradusda polni bitta joyda aylanadi bu. Mesela knopkani bossangiz, bu tomonga aylanadi, buni bossangiz avtomatik o'z qo'lda burishi shart emas. Traktor o'zi buriladi. O'zi aylanaveradi. O'zi buriladi. Bunimiz narxi, hop, 11 million so'm qilib beramiz. 11 million. Salarkanligi. Bu kuchi benzinligi ham bor. 10.5 million. Bu ham o'sha. Bir xil kelasi. Ko'p bir xil. Ha, kentavrdan ekan. Bu ham ham starter, ham tortmaga zavod bo'ladi. Ha. Bu mana yana ham ajoyib. Yana ham kattaroq adashmasam-da. Yo, bu 13 ta kuchi bu ya. 13 ta kuchi. Kattaroq. Gavdasi sal kattaroqligi. Baquvat. Korpus temirdan. Polni hamma yo'q temirdan. Ha. Buni narxi ta kuchi. Bu ham kalitli, statorli. Statorlar, akkumulyatorlar bor. Katta damaz akkumulyator qo'yilgan, baquvvat akkumulyator. Damazniki, mana kattadan turibdi. Damazniki. Bunimiz narxi 7 million 800 000 so'm. 7 million 800 000. X-galik firmaniki. Aha. Mana bu yerda 15 ta ot kuchi Tiger firmaniki bo'lgan. Chekkada ko'rsatgan. Birinchi qizildagi, ha? Tiger. 15 ta ot kuchi, unga qaraganda kattaroq ishlangan. Baloni ham katta-katta. 90 gradusga buriladi turgan joyida. Akkumulyatorli, statorli bu. Akkumulyator statorli. Buni narxi 8 million 300 000 so'm. 8 million 300. Sifati zo'r bular, yangi firma. Filtrlari ham baquvvatdan qo'yilgan, pomga. Ha, mana filtrlar. Svetlarigacha hamma yo'q yonadi. Akkumulyatorli statorli. Ko'ringlar, mana 15 ta ot kuchligi, bular bog'larga, ish kerak bo'lsa dalalarga ham bemalol sovurilaveradi. Benzinli bo'lsa, benzinli, salarkali, salarkaligi bor. Mana bu bu ham Kentaur firmaniki 12 ta ot kuchligi. Narganga nisbatan ozgina ot kuchi kamroq. Kamroq.
Yo, akkumulyatorli statorli. Balonlari ham buniki, lekin shiroki-shiroki, balon katta ekan. 600 tal. Bu ham 90 gradus turgan joyda buriladi. Ha. Ham bizda hamma faqat mata bilan o'ylab burilmaydigan bo'ladi. Biz achinnikni qilib kelganmiz. Hammasi turgan joyda aylanadi. Burilaydigan qilib-a? Bularni 10.5 ming so'm beraman. Zapchaslari qanaqa bo'ladi ekan bular? Tamomda hamma narsasi bor. Saladgan benzinni o'zimizda o'zimiz. Muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Hamma narsasi bor. Urallarchi mana. Urallar bu 12 ta kuchlik aka. Eski yutishga chiqqan, mana ko'rsangiz farqi u bilan buni. O'tgan yilgi variant, balonlari ham kichkina. Eski yutish o'tgan yilgi variantlar. Balonda ham farq qilyapti bo'yida. Hamma farqi bular yangi, bular shu o'tgan yilgi kuchkalar, arzonroq. Nisbatan arzon. Bu 12 ta kuch aka. Salarkali, akkumulyatorli, statorli. Buni 9 million so'm beramiz. 9 million. Misol uchun mana ikkalasining ot kuchi bir xil, ikkalasining ot kuchi prosta bu uyil yangi variant. Qattaroq ishlangan. Eski variant. Eski variant. Arzonroq. Bu ham o'sha ko'rsatgani 13 ta kuchliklari. O'rtachalardan-a bu? 13 ta kuch. Bu ham o'sha universal zakka qo'yish, o'tirish moslamalari, hamma narsa o'rnatilaverardi. Bemalol ishlaverardi. Ular narxi 8300 bo'lsa, bir xil. Buning ikki xil variant bor, qizili bor, ko'k variant. Ha, ikki xil rang bor bunda, tanlov bo'l. Ko'k variant. Ko'ringlar mana. Toki 7 ta ot kuchidan boshlanyapti mi hozir? 7 ta ot kuchligidan 15 ta ot. 15 ta ot kuchgacha bor mana. Kichkinadan tortib kattagacha. Kattagacha bor. Xo'jalikka bo'lsa, agar ish ko'lami kamroq bo'lsa, mana kichinasi. Xo'jalikka bitta hovliga, xonadonga bemalol yetadi, 7 talikda. Qolgan hammasi ishni bajaraveradi. Xo'sh, shu qilgan vazifani qilaveradi ham bemalol. Xo'sh, ozgina sek dam oldir ishlataveradi. Ixchamroq bo'lganligi uchun ish ko'lami shunga yarasa sal kamroq bo'ladi. Kattalarga bemalol pirsep ham bo'laverasizlar, puli bo'laverasizlar. Universal. Bir qator maslahatlar olib olishadi, joylariga qarab ishlatishadigan joylariga qarab turib. Bizda va shunaqa yerim bor, biz o'zimiz beramiz. Maslahat beriladi. Maslahat beramiz. Alloh xolasa. Muammo yo'q. Endi hozir ichkariga kiramiz, ichkarida ham mana juda ko'p tovarlar bor, ularni ham bir ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, mana endi skvatdamiz hozir. O'sha ko'rganimiz texnikalar mana bu holatda keladi Xitoydan, mana pakovka holatida. Uzoq yo'llarga bo'ladigan bo'lsa, uzoq viloyatlarga, qo'shni respublikalarga mana shu holatda yetkazib beriladi. Transportovkada muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Mana bu dravelkalarimiz karovkada. O'sha universal dravelka. Mana ular mata bilan o'ylar mana. Yashiligilarganda ular. Yashiligilarni o'zimiz beramiz. Xolassa, yig'ib xolassa mana pakovka holatida yangi. Yetkazib beramiz yashiydi. Har xilidan bor, xudo xolasa. Mana ko'rsatib qo'ydim o'zim. Ot kuchlari yozilgan bo'ladi. Bu 13 tali inson 15 tali har xil yashiqda bo'ladi. Uzoqroq sotishga bo'lsa 30 ta 40 ta odam olgan odamga yetkazib beraman pakovka dastavkasi bilan bir yo'lak. Dastavka ichida qilib beriladi. Mana tirichilikka. Bular mana o'zi ko'rinib turibdi. Katta mata bilan o'ylaymiz. Fondi skelet mana shu yerda. Bemalol yetkazib beraman. Mana katta kichik mata bilan o'ylaymiz mana shu holatda. Xohlasanglar aytishganda shu holatda olib o'zlaring yig'ib olinglar. Yig'ilgani desanglar yig'ilganini ham jo'natib berishaveradi. Narxi bir xil. Yig'ilganini ham yig'ilganiga xizmat yo'q. Misol yashiga olishsa ham, yig'ilgan olishsa ham bemalol yig'iladi. Narxi o'sha. Bu o'zi kentavrdan ekan. Kentavrdan har xil renel mata bilan o'ylarimiz. Bu ham o'shanda xolasi yig'ib beramiz, xohlasa shunday misol uchun uzoq yo'l viloyatlarga yig'ilmagan holatda upakovka holatda olib ketishadi, o'zlari yig'ib olishaveradi. Garantiyalari bor. Joyda ham ancha kam joy egallaydi-da bu holatda. Mashinaga joylashishi udobniy bo'ladi. Misol uchun kamchiligi chiqmaydi, garantiyasi bor, hamma 100% ichida chiqadi. Ochilmagan holatda mana pakovka holatda yetkazib beriladi hammasi. Nechta kerak bo'lsa chiqarib beraveramiz. Hozir misol, biz tovar bu kamayib qolgan tovarlarimiz ko'p edi, sezon bo'lyapti. Endi xudo xolasa yangi yo'q tovarlar ham misol mata bo'ladi, yangicha variantlar ham keladi. Keladi xudo xolasa. Bemalol murojaat qilib so'rashaveradi. Xo'sh, dori apparatlarimiz kelgan. Hozirgi kunda kuz faslida ekinlarga hamma yoqqa dori sepish uchun moslangan. Xitoydagi texi originali bu. Buning ikki xil varianti bo'ladi. O'zbekiston bo'ladi, Xitoy varianti bo'ladi. O'zimizda ham chiqadi bu Xitoyli. Ha. Xo'p. Bu Xitoyniki 850 ming so'm. 850 ming. O'zbekistonniki 800 ming so'm. O'zimizda chiqargan. Farq qayerda ajratib olishadi aka endi? Farqi sifatida farqi bor. Ochisi o'zi baquvvatligida Xitoy bamiz davot. Xitoy, ha. Sifat zo'r Xitoy. Bu o'tirish moslamalari ham texi original. Bu ham Xitoyniki. Ha. Texa firma ekan bu. Texa firma. Ikkalasi ham texa firmaniki. Original. 3 ta nasatkalari bor. Shu 3 ta nasatkalar chiqardi ichida. Komplekt. Bunimiz narxi xo'p. 800 ming so'm beradi. 800 ming original. Buni ko'proq olsa, buni o'tib arzonroq berasiz, xudo xolasa, 6 ming. Mana ko'ringlar. Tovarlar kelgan, sotish uchun ham, tirichilik uchun ham bemalol gaplashaverasizlar, xudo xolasa, arzon qilib berishadi. Bemalol.
Xo'p, mana ichkarida endi joyda dvijoklar, karcherlar har xildan bor. Traktorlar tugatib qo'yilgan emas, yangi traktorlar. Zubr o'rashganlarga, zubr qatamog'i ham bor. Ha, zubr kattaroqdan ekan bu. Bu 12 ta ot kuchligi 192 motor. 12 ta ot kuchi, lekin remerlik baquvvatligi boshqacha ekan buni aka. Zubrlar boshqacha ishlangan. Akkumulyatori ham bor, ham qornaga ham. Akkumulyatorga zavod bo'ladi. Ha, buni ichida akkumulyator. Komplektida frezasi bor, o'zini yermaydalash uchun. Keyin sidrenasini qo'shib beramiz o'tirishga. Yana komplekt bonus qo'shib beramiz. Sidrenasi ham bo'ladi. Bir xil motor, 12 ta ot uchun. Kelasi bir xil. Aha, bir xil. Narxi 12,5 million so'm. 12,5 million. 12,5 million so'm. Bu sarati eshitdingiz ular ham radiatorli antifriz quyiladi. Cheres nasam bilan qizib ketmaydi ular. Tanimsiz ishlatiladi. Ko'proq ishlatishga bo'lsa, mana buni olsa yaxshi ekanda. Bog'larga, och maydonlarga bo'lsa, mana shu matalab uylarimiz qulay. Keyin mana yangicha bog'larga ishlatish uchun to'r balonli kultivatorimiz kelgan. Buni sasha joy qo'ygan. Bu boshqacha yangicha variant. Polni svetlarigacha. Hamma yo'q bor. Traktor. Traktor kichkinasi ekanda, traktor mini variant ekanda. Ikkita karoshkasi bor, ham oldi tortadi. Ham oldi ham orqa tortadi. Polni yangilik, sanatkali motor. Kuchi ham shunga qarab bo'ladi endi buni. Kuchi 12 ta ot kuchi sanatkali. Sanatkali 12 ta ot kuchi. 12 ta ot kuchi. Ham kalitga zavod bo'ladi, bu yoq ham tortmaga zavod bo'ladi. Tasvirlari va orqa oldini ajratish ikkita ekan. Ham oldi ham orqa tortadi. Buni komplektida xo'sh, yer maydalash uchun frezalar bo'ladi, puligi. Keyin temir balonlar. Xullas, buni og'orsa qo'shimcha hech narsa qo'yishmaydi. Og'or qana narsasi bormi? O'zida chiqadi. O'zida bor. Yo'qlashdan shular. Dakratlargacha bor. Hamma yo'q bor. Narxi qanaqa bo'ladi endi aka? Bu narxi 27 million so'm. 27 million. 27 million. Bu sanarkali 25 million so'm benzinlik. Ha, 2 million farq qilyapti hozir? Benzinli motor hozirgina arzonroq. Arzonroq yuradi. 2 million arzonroq. Xuddi shu variantda. Ha. Xo'p. Mana bu yerda spes beda urish uchun qishloqlarda ochiq maydonlar beda urish uchun apparatimiz kelgan. İki kıl arrağı yiyem, iki divayna koyuluyen, iki katarlı. Bu yeminle beda üçün maslayın. Fakat beda oruç üçün maslayın. Beda oza boya, hemen nasıl olur adı? Üniversite, makyaj yok ağır. Hemen nasıl olur adı? Hazır bu, oza boya gelin böyle adı mı? Hemen nasıl olur adı? Bu sezonu keli yaptı da bu nasıl olur? Bu sezon derler çünkü beda hazırda şoğalı bir şey yaptı mesela. Hemen nasıl olur adı? Eller. Eller. Fakat oruç üçün maslayın, traktör. Ha, orum üçün eken değil mi? Yer kayda bu mıydı? Balonları kotta kotta koyuluyen. Buni tirikchilikka ham bemalol olsa bo'laveradi, chunki qishin yozini nimadir bor, o'rgani. Ish bor. Ish bor. Buni narxi 16 million so'm beramiz. 16 million. Traktorda komplekt. Bu faqat bir xil, shu katta kichik bo'lmaydi, shu ko'rinishda. Ko'ringlar, tirikchilikka olaverasizlar bu yerda. 16 million. Kami bo'ladi, xudo xolasa. Kelishtirib beramiz. Xudo xolasa. Xo'sh, endi bu tomonda mana suv nasoslari ko'rsatib ketdi, bir ular dehqonchilikka. 76 razmerlari bor har xil. Mana dori sepish apparatlari har xil o'zlari kelgan. Dori sepish apparatini ko'rsatadigan bo'lsam, bu remelli. Shu traktorning motori o'rnatilgan, bunga 7 talik motor o'rnatilgan. 170 motor, 50 metr shlankasi bilan komplekt. O'zida 50 metr shlankasi. Mana o'zi sol bachokka tayyorlab olishar, o'zi tortib, urib beraveradi. Buni narxi 2 million 200 ming so'm qo'yamiz. 2 million 200 ming. Komplekt shlanka hamma yo'qi bor o'zida. 2 million 200 ming so'm shlanka 50 metr shlankasi bor. Bularchi mana yonida. Bu ham shu ikki xil variant. Bu prosta yangicha varianti. Dori sepish pistoleti, bu aylanib sepadi, mana hamma joydan dorini urib beradi. Kengroq joyga. Bu teparoqqa ham balandroq uradi. 8 metrga uradi. Bu hamma boshqacha variant. Komplektda bor, buni ham qo'shib beramiz. Bunda ham pistoleti shunaqa. Ha, bunda ham bormi? Shunaqa pistoleti bor. 2 million 200 ming so'm bundan. 2 million 200. Xo'sh, keyin zapchaslarimiz kelgan, shu traktorlarga, motorlarga, motorlar, kichkina traktorlarga, 7 taliklarga hammasi tushadi shu motorlar. Ha, motorda o'zi ham alohida bor ekan-da. Shu traktor misol ustaga olib borishmaydi-da, olib tashlatib yangi qo'yib yuborishaveradi. 900 ming so'm turadi. 900 ming. Yangi seli motori 900 ming. Xo'sh. Bu tomonda mana 76 tunda so'zlari bor, 76 razmer benzinga ishlaydigan tunda so'zlari. Bular narxi? Bular narxi xo'p, shlankasini qo'shib beramiz. 1 million 200 ming so'm. 20 metr pajani shlankasi bilan. Komplekt holati. Komplekt. Shlankasi 1 million 200 ming so'm. Orqa tarafda shlankasi turibdi. Pajani shlankasi. Ana endi bitta yuzli motorlarimiz bor. Ko'pchilik farqiga borishmaydi. Yuzli deb ham ikki xili bo'ladi. Misol bu ham yuzli. Bu ham yuzli.
farkı, motorda farkı var mana. Bu o'sha kichkina motor, 170 motor. 7 soat kuchli motor, bu 13 soat kuchli motor. A o'z turib gavdasidan ham bilinyapti. Lekin ikkalasini chiqaruvchisi ham, kiruvchisi ham bir xil razmeri, 100 lik. Misol uchun bu soatiga 80 kub chiqaradi, bu 120 kub suv chiqaradi. Motorning quvvati kuchli bo'lgandan keyin benzinga o'yam. Xo'p, buning narxi ikkalasi ham 100 lik. Buni narxi 1 million 850 ming so'm, buni narxi 2 million 400 ming so'm. 2 million 400. Farqi motorida baquvvatli, ko'p bunga nisbatan ko'proq suv chiqadi. Bularchi mana. Bular ham o'sha katta motorli 100 lik masorlash 2 million 400 ming so'mlik bir xil hamma. Kattadan. Xo'sh, bu tepada mana bu 150 lik suv masorlar kelgan. Soruvchisi ham 150, chiqaruvchisi ham 150. Qancha katta ekan? 150 kub suv chiqaradi 1 soatda. Bu juda katta, katta ariqlarga yetkazib berar ekan. Mo'ljallangan. Hop, bunimiz narxi 5 million 600 ming so'm. 5 million 600. 600 ming so'm. Shalangasini olaman deysa, shalangasi 490 ming so'm turadi. 20 metrlik pajarli shalangasi. Kompli xolisa, kompli qilib olasan, xolisa tashlab qo'yishasan. Alohida narxi. Rasxodlari qanaqa bo'ladi aka ular? Xo'p, bular rasxodi 1.5 litrgacha benzin rasxod qiladi soatiga. Soatiga 1.5 litrgacha. 1.5 litr rasxod qiladi. Bular ham 1 litr 800 gram bular kichikroq. Bular lekin 1.5 litr rasxod qiladi. Shunga yarasha lekin suv chiqarib beradi. Motor ham 17 soat kichik hisoblanadi. Ha, motor ham 17 soat kattadan. Katta motordan qo'yilgan. Xo'p, katta motordan qo'yilgan. Xudo xolasa arzon qilib berasiz. Kelishtirib beraman. Aytganimni kelishtirib berasiz xudo xolasa. Hozir eng kattasi shu ekanda 150 ga. Ha, 100 bundan kattalari ham bor. Bo'ladi? 200 talik telefon qilsa, bor, skeletni olib kelib. 200 talik ham bor, xudo xolasa. Xo'sh. Bu tomonda endi kartillarimiz bor. Kartillarimiz yuqorida ketdik. Nikel kartillar hisoblanadi. Bular Xitoy kartillari. Xitoy zavodskoy kartillari. Zavodskoy. Uning 18 litrlik, minutiga 18 litr rasxod qiladi. Komplektda pistolet, shlanka hamma yo'g'i bor o'zida. Shuni olib borib ishlatishadi. Shuni olib borib tayyor ishlatishadi. Bu narx 2 million 900 ming so'm beramiz aka. 2 million 900 ming so'm. Moykalar uchun mana bu, xo'p. Yana vachoylarimiz kelgan. 100 litrli Turkiyaniki. Faks firmaniki 100 litrli. Komplekt shlanka pistoleti o'zida bo'ladi. Buni narxi 1 million 600 ming so'm beramiz. 1 million 600. Ayo, aqvat shlanka. Bu moyka sezon xudo xolisa. Sezonga komplekt qilib olishaveradi. Yo'q, kartillar bo'lsa doimo rutyatchi dedi kartillar. Damashi kartillar kelgan ekan. Va, bular yaxshi ixchamki, va? Kichkina shu. Misol uchun toqqam, qayerga ketishgan bo'lsa, sumka esa olib ketishaveradi. Bemalol dalinasi 100 bargacha beradi. Katta mashinaga ham bemalol yuvib ishlataveradi. Buni ikki xil varianti bor. Atmotkasi alyuminiyligi bor, misligi bor. Mana bu sariqlari alyuminiyligi. Nisbatan bunga nisbatan arzonroq yuradi. Xo'sh, buni narxi 800 ming so'm. Sarig'i ko'kka 950 ming so'm qilib beramiz. Eng sifati zo'r mana shu. Bitta mashinaga olib tashlab qo'yishsa, yugurlar ekanda. Qishin yozin ishlaydi. Bemalol ishlaydi. 220 ga bular? Oddiy razetkaga sifat ishlaydi. Mana bular ham shu. Xo'sh, nikel Xitoy kartillarimiz o'sha 2 million 900 ming so'mdan qilib beramiz ular. Skip narxlarda, oz skip ketyapti bular. Bularchi? Bular ham turkiyalik kartillar ekan. Bular haqiqiy moyka bo'lib kartillar. 3 fazaga ishlaydigan, 5.5 kilovatli turkiyalik kartillar. Kattasidan. Kattasidan 3 fazaga ishlaydi. Masalan, rotavash degani bor, faks degani bor. Ko'pchilik tushunmaydi, sariq bo'lsa turkiyaniki zo'r deb ketishaveradi, lekin farqi bor, pompasida farqi bo'ladi. Misol uchun bu turetski pompa, bu italyanski pompa. Ikkalasi ham lekin turkiya karchi. Farqi pompasida. Italyanski pompa ozgina qimmatroq yuradi, sifati yaxshiroq. Narxida ham yaxshi farq qiladimi hozir? Ha, narxi ham misol uchun buni narxi 8 million 800 ming so'm. Narxi. Bu 9 million 500 ming so'm beramiz. 700 ming atrofida razisi beryapti. Normal razisi beryapti. Pompasi buni qimmatroq. Qimmatroq. Bular keyin garantiyalar qanaqa bo'ladi? Garantiya 1 yil garantiyasi bor bu kartada. 1 yil garantiya bor. 1 yil garantiyasi bor. Garantiyalar yozib beriladi. Bemalol hamma yo'g'ini yozib, tekshirib, ishlatib, tekshirib beramiz. Hamma yo'g'ini. Bular ham o'sha nikeldan ekan. Bular ham o'sha nikel kartadan. Bir xil hammasi. Eng xadavoyi 220 ga ishlaydigan karta. Uyga ham ishlatsa bo'ladi, moykaga ham ishlatsa bo'laveradi. Komplekt 2900 ming so'm. 2900. Xo'sh, bu yerda tepada moyka uchun kelesoslarimiz ekan. Har xil litr deydi. Katta, kichik, har xili bor ekan. Ko'ringlar. Bu tarafga borgan sari kattalashib ketyapmiz. 1 million 100 ming so'mdan boshlanadi. Eng kichkinasi? Eng kichkinasi. Buni ham balonlari bor. Shu moyka uchun mo'ljallangan eng arzoni 1 million 100 ming so'mdan boshlanadi.
2 motorli, 3 motorlilari var. 70-80 litrgacha har xillari var. Kattalarini. O'shalari, misol uchun 70 litrligini olaylik, mana 2 motori var. Dvoynoy motor qo'yilgan. Xo'sh, buni narxi 2 million 300 ming so'm. A shunday keldi kichkinasida endi bu? 70 litrli, 72ga bo'laveradi. Katta avionlar, to'yxonalarga, masjidlarga ham bo'laveradi, katta avionlarga ishlatiladi, bemalol. Eng kattasi 120 litr mana. Ula vashi katta ekan. 120 litrli 3 ta motor bor. Ha, shu yerda bilmasam bitta motor olsa, bu 3 ta motor ishlaydi. Tepada ključ 100 litr, 120 litr. Üç kıl var bana. Bu karalar çiyanı dedi. Karalar hem kol. Bunu hem üç kıl var ya. 70, 80, 100 litr. Bu bunun nisbeti materyal işleniyor. Başkaca var materyal. Bunun nisbeti bakı var. Mesela çoğundan az gene kılmat rayı var. Mesela 70 litrlik ünlük 2 milyon 300 milyon olsa 2 milyon 400 litrlik. 150 farklı. Az gene kılmat rayı var. Sıfatı bunun nisbeti bakı var. Firması başka başka. Firması başka başka. Bunda her nasıl 3 tane motor. 70 litrelik yer 3 tane motor. Aynen. 10 tane motor işletiyor. Hazır pastiyen işletkeni olsa bunu tasfiyatla uğrasak yani Koran'a. Sıfatlı farkı varlığı için. Yemeğe işletiyor. Bülhan'ım lakin cüdük o boyunca kurgenme ben bununla işletişi yaptım. İki yıldan. Bu yan bu yan pasta oynarsamaz. Bu yan argin anarsa. Argin. Ama sargin. İşte uğrayın. Ben yaptım bir tane maç oylarımızın yani. Peki. Nikel gerçek diye düşerdim. Sadece iki tane başlık gibi yemeğe yeter. Şampuan tozları koyuşardı. Bu arzara var yani. Ben piyene bacık alışmıştım. Bir öyle kertçede pistolet gibi ulaşsak. Sepora. Arzan sepora. Damaşı diyeyim kuleye kendi değil mi? Damaşı diyeyim kuleye. Bunun artık 150 miyiz? Bu kadar. Kertçede şu. Ola sok hoş bir kampleye koyuluş olardı. 150 miyiz? Ne koşulardı? Bir an uçta sonra sonra da ayıp otik ettim. Yeni daha oldu. Derabilkelerimiz var ki. Hı hı. Sigir savaşta paratlarla ayıp otik Turkiya mahsulotlari, sizga savol, yaparlar firmalar uchun. Xo'jalik ham, firmalarga ham ishlatiladi. Turkiyada ishlab chiqarilgan, sifati ham zo'r. Mana bu nerjavika. Sut mahsulotiga o'z ko'pchilik bilishadi. Zanglamaydigan. Zanglamaydi, alyuminiy bo'lmaydi. Nerjavika yaxshilar. Sut ham vakuum bor buning. Mana bu nimasi? O'zimiz jaylar sigirlarga moslashib ketaveradi. Ha, tushuradimi? Sigir tanlamaydi. Katta sigir, kichkina sigir tanlamaydi. 4 talik ekan bu? Bu 4 talik. Bitta sigir sog'ish uchun mo'ljallangan. Bir vaqt bitta sigir sog'ish uchun mo'ljallangan. Xo'sh, buni narxini 5 million so'm qilib beramiz. 5 million. 5 million so'm qilib beramiz. 5 million. Xo'p, buni 2 talik variant deb qo'yaman. Bitta sotganda bir vaqt o'zida 2 ta sigir sog'ish uchun mo'ljallangan. Bu ham Turkiyaniki, Nerjavikali. Xo'sh. Bunun narxi 5 million 400 ming so'm beradi. 400 ming farqi bor. Ha, 400 ming. Bu bitta vaqtda o'zi ikkita sigir sog'iradi, bemalol. Hozir bachog'ida ham farqi bormi? Kattami? Bir xil, bachog'i. Nerjavika bir xil, bachog'i bir xil. Yo, mana hajmida, litrida. Litr misol 35 litr, bu 30 litr. Ha, bu ko'proq mo'ljal. Ko'proq. 35 litr. Buni ham dastavka xizmati bor. Bu O'zbekiston bo'yicha dastavka bor, Toshkent shahar ichi bepul. Viloyatlarga pul berilik, dastavka qilib beramiz, hamma joyda. Iloji boricha arzon qilib yetkazib beriladi, xolos. O'zlar kelishlari shart emas, telefon qilishsa Telegram'da konu çöktürür, resimlerini çıkarıp alıyoruz. Bunun iki likten peşe var şöyle, koştan kılıp. Uzlar ki, vakt otuzlar gerek. Elbette. Yemen onun telefonu da hiçbir doğru. Yemen onun Türkiye'nin doğru aparatı hem de yiyen. Yani bir cevabı ya, 200 litreli doğru aparat. 200 litre sif koyup koyuşardı, bunu hem 50 metre şilen kesin olsun. Bitti joyda duruşu turardı, bu ya şu motoru, traktörle motoru da koyuluyor. Kişkine 7 tane motoru. Turgan joyda dorsib urab, bemalol 200 litr. Zapravka 200 litr hozir mana shu. Bog'lachda bemalol qo'lgan haydab ketishaveradi, balonlar ham baqo. Sizni yuvishaveradi. Oldi 200 litr oladi. Bu ham Turkiyaniki. Qulaylashib ketyapti. Borgan sari agrar texnikalar ham. Osonlashyapti. Xo'sh, buni narxini 5,5 million so'm qilib beramiz. Turkiyaniki 200 litrlik. Faqat 200 litr shundan kelgan hozir. Buni 100 litrligi ham bor, 4,5 million. 4,5 million 100 litr kichiroq. 100 litrligi 5,5 million. Ana bog'larga qanaqa qulay bo'ladi bog'larga. Shlanka 50 metr shlankasi bor bunda. Shlankalari bor. Xo'p, dvijoklarimiz bor. Endi hozir dvijok sezonmasligi uchun ko'p nima qilganimiz yo'q. Masalan, nechta lavasi dvijok kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib so'raydi, yetkazib beradi. Hozir bizda
Qolganlari Keeper, hozir ko'pchilik divizion sohasini tushunganlar juda yaxshi biladi Keeper sifatini. Eng zo'ri shu Keeper firmaniki. 3 kilovat beradi. 3 kilovat. Narxi 3.5 million so'm. Toza 3 kilovat beradi. Mana ular 6 kilovatliklari 5.5 million so'm beramiz. Ular hammasi akkumulyatori bor, o'zi kalitga o'tadi. Rezavat bo'ladi. Rezavat bo'ladi. Salarkali kerak, benzinli kerak, 5 kilovatli dvijok kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishsa, bor. Prosta hozir endi sezon maqsadi uchun dvijoklarni ozga to'xtatib qo'ygan. Lekin bor, xohlagan. Yetkazib beraverasiz, xohlasa. Har qanasida. Xo'sh. Bu yerda mana dravitkalarimiz ko'rsatib ketaman. Aql dravitkalar kelgan. Xo'p, bular Makka jo'xorini kelasi. Domdan sotani ajratish vazifasi. Mesela bu tamamen donu bilan taşıyoradı. Sotası alakıda, donu alakıda şöyle. Acilatı bir araba, hazır Mekke Cofarla pişiyor. Sezonda, hani adamlar yapılıyor. 220'de, o biraz etkiler işte uğradı. Hocalıydı. İki kıl var ya, antiki yiyen ki bunu. Katta kişi ne yiyen? Fuk geçtiydi, 1.8 kilovatlı motoru. Hoş. Bunumuzun artı 2 milyon son, kişi nasıl? Kottasının nasıl? Artı 2 milyon, 400 milyon son. Farkı, mesela için bu 8 kilo acilatı, saati gel. Bu 1.5 tonna ajratadi. Deyarli 2 barobar ko'proq. 2 barobar ko'proq deydi. Ham hajmi kattaroq. Hajmi ham katta. Ham buni ventilyatsiyasi bor, o'zi changni alohida yig'ish xususiyati bor. Ha, bu do'l mana yetti shilangi bor ekan alohida, o'shanga yig'ar ekan. Buni alohida qilib yig'ib, bu ancha qulay ekan. Bunga nisbatan ancha aqlliroq. Ha, mana o'zi nimasi ekan bu? Skor ekan bu? Skorisi bor. Har xil skorislari bor. Masalan, don har xil bo'ladi, katta kichik bo'ladi, razmeri mana buni qo'yishsa, orasi tori yuradi, qissi bor yuradi. Ha. Razmeri qo'yib olish. Razmeri chiqib oladi. Zo'r ekan lekin. Bemalol ishlatish yuradi. 2 million so'm, 2 million 400 ming so'm. Xo'p, yonidagi bu xashak maydalash uchun mo'ljallangan, faqat o't maydalaydi. Bu ham shuni 220 ga moslangan, o't maydalash uchun ichini ko'rsatib o'tkazaman. 6 ta pichoqligi bor. Pichoqlari 6 ta, baquvvat pichoqdan yasalgan. Bu ham Xitoyniki, o'zimizniki emas, Xitoyda chiqadi. Bunun narxi 2 million 750 ming so'm beramiz bundan. 2 million 750. Endi bu somonga, bedaga, Makka jo'xori hamma narsa ketaveradi. 2 million 700 ming so'm beramiz. Bu bugungi kundagi narxi. Masalan, bugun 2022 yil 15 avgustdagi narxlar. Chunki narxlar o'zgarib turadi. Albatta. Bugungi narxlari shu. Kimdir hozir ko'rishadi, kimdir 1 oydan keyin, kimdir 2 oydan keyin. Chunki narxlar bir xil turmaydi, har o'zgarib turadi. Bugungi kundagi narxlari shular. Hozirgi kundagi narx shunaqa. Xo'sh. Ularimiz mana bular ham don maydalash uchun mo'ljallangan, yangicha stomatlar kelgan. Bu ham Xitoyniki. Donni o'zi qopga solsangiz, bu so'rib olish xususiyatiga ega. Don so'rib oladi. Donni so'rib oladi, bu tomonni chiqarib beradi. Ikki xil sektasi bor, mana kepay, kepay, kepaydan 20 ga sektasi bor. Soatiga 400 kilo maydalaydi don. Un holatiga keltirib qo'yapti endi bu. Holatiga keltirib, faqat don maydalash uchun mo'ljallangan. Bir xil narsa. Buning narxi 4.5 million so'm qilib beramiz. 4.5 million. 4.5 million so'm qilib beramiz. Qancha chiqaradi endi misol soatiga bular? 400 kilogacha chiqaradi. 400 kilo. 1 soat 400 kilo. Degani endi bir 8 ta qopni 1 soatda hal qiladi. Bemalol. Oddiy 220 razetkaga ishlaydi. Bo'jalaydi, bemalol ishlatish mumkin. Shu. Zo'r ekan. Qulay narsa ekan bu. Keyin mana bu yerda mana bu universal dinamika hisoblanadi. Ham don, ham xashak maydalar shu mo'ljallangan. Ham donga ham xashakka. Xashakka ham donga mo'ljallangan. Bu tomondan xashak chiqishi chiqadi. Xashak bu tomondan tepadan chiqadi. Don maydalash mahsulotida don bu tomondan tashlaydi, pastdan donni chiqarib beradi. Bu ham soatiga 400 kilo don maydalaydi. Bu universal ekan, qulay ekan. Ham don, ham xashak maydalash uchun mo'ljallangan. Bu setkalari razmerlari. Ha, razmerlari. To'rt xil setkasi bo'ladi komplektda, bu donnik. Har xil qanaqa razmer kerak bo'lsa, o'sha setkani qo'yishadi, o'shandan o'tkazib beraveradi. Ha, o'zi avtomatik o'tkazib beraveradi setkasi bilan. Ko'ringlar. Motori 4 kilovat. 4 kilovat. Masalan, o'tkazli motor. Motori 4 kilovat. Bunimiz narxi, xo'p, 3.600 ming so'm beramiz. 3.600. Bunda tirichilik qilsa ham bo'lish olar ekan-da bemalol. Tirichilik ham olar aslida. 20 ga razetka ishlaveradi. O'jalikda xohlagan joyda ustunovka qilib ishlaveradi. Buni ham dastlabkasi bor. Hamma joyga dastlabka qilib beramiz. Yetkazib berasiz. Toshkent shahar ichida deb. Viloyatlarga pullik dastlabkamiz bor. Xo'p, mana bu yerda mana kattaroq dravitkalarimiz kelgan. Ular ham o'sha universalni setkasini almashtirib qo'yishaveradi. Ha, bunga rama yasattirib ustanovka qilinadi. Unga nisbatan ozgina kattaroq, 3 fazaga ishlaydi. Buni faqat tirikchilik maqsadida yoki katta firmalarga borishadi.
Saatiga 3 tonnagacha donmaydilar endi. Ha, buni hajmini qancha katta ekan. Ham don, ham xashaymaydilar, chunki mo'ljallangan. Ikkalasi ham bir xil narsa. Xo'sh, buni narxini aytib o'tkazaman. 12 million so'm motorsiz. 12 million motorsiz. Xolasam ko'pchilik o'zlari motori bo'lsa, ularga motorlar qo'yib yuboradi. Motor 18 kilovatli, 6.5 million so'm alohida motori turadi. Motor 6.5. Kampli qanchaga to'g'ri keladi? 18.5 million. 18.5 million kampli. Bu 6.5 million so'm motor bo'ladi. Yo'q universal drabikka. Tirichilikka lekin zo'r ekan. Tirichilikka katta firmalarga qo'yishyapti. Mana bu granulya aparat. Donni presslaydigan aparat. Shu fazaga ishlaydi bu ham. O'sha misol uchun bundan chiqqan yerni omiq taqib tashlayveradim. Presslab makaron ko'rinishida tovuqlarga, quyonlarga, yemlar chiqib, baliqlar. Chorvaga ham qisqa bo'ladi bu. Hammasiga. Bu 3 fazaga ishlaydigan varianti. Soatiga 400 kilo maydalik. Misol 400 kilo don chiqarish hujjatiga ega. Motori 7.5 kilovatli motor. Buni narxini 10 million so'm qilib beramiz. 10 million. 10 million so'm qilib beramiz. Tirikchilik, dehqonchilik, qo'ponni, chorvachilikni mo'ljallangan. Ko'ringlar mana. Bir qator ko'rasizlar. Masalan, apparat holatini, boshqasini qiziqqanlar bo'lsa, tirichilikka bemalol olaverasizlar. Agar kelish imkoniyati bo'lmasa, shu yana bir bor aytib o'tganimizdek, yetkazib beriladi, dastavkalar xudo xolasa. Qilib beriladi xudo xolasa. Kimlarga yetib kartchilarimiz narsalari ham bor, o'rganib qolib ketdi. O'z zapchastlari, pinamach shlankalari, pistoletlar, kartchilarda xohlagan kartchilingizni, shlanka, pistolet zapchastlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishaveradi. Kimlarga misol qo'y tumanlarimiz ham bor. Hozir ko'pchilik moykalarda o'rnatishyapti. Qattiq chiqarib beradi, 3 xil varianti bor. Mana bular pultga ishlaydi. Davatskir pultga, pultga ishlaydi. Xo'p, har xili bor. 1.5 ming wattligi bor, 1200 wattligi bor, 900 wattligi, mana bunday oddiylari ham bor. Eng arzoni 600 ming so'mdan boshlanadi mana. Arzoni 600 ming so'mdan. Mana bular 1 million 100 ming so'm eng kattasi. Pult bu katta to'yxonalarga ham qo'yiladi. Katta. Endi mashinaga mana keladi qicham ekanda bular. Keladi qicham, bular rasxod kattaroq katta. Bular qancha chiqadi? Bunimiz narxi xo'p, 700 ming so'm. 700 ming. 700 ming so'm. Bu 1 million 100. 1 million 100. 1 million 100. Mana Soxoy tumaniga ham bemalol moykaga olsalar bo'ladi qo'shimcha. Xo'p, endi drabikalar mana bu yangi drabikalar asosiga katta firmalar uchun mo'ljallangan jirak qilinglar bunlari. O'zi lentaga oq kirib ketadi. Buni farq uchun qulayligi bu oddiy katta eski rossiyski traktorlarga o'rnatsa ham bo'ladi, to'p kerak emas ularga. Traktorga ustunovka qilsa ham bo'ladi. Katta firmalarga mo'ljallangan. To'kda ishlataman deysa, motori ham bor. 6 kilovatli kelasining motori. Shuvazaga ishlaydigan motorlar faqat xashay maydalar uchun mo'ljallangan. Kattasining narxi aytaman, bu 18 million so'm. 18 million. Motorsiz holatida? Motori bilan kompli. Ha, kompli motorida. Motori bilan 18 million so'm. Xo'p, kichkinasining narxini 12 million so'm qilib beramiz. Bunga nisbatan ozgina kichiroq ishlaymiz. Demak, endi qasay ishlaydi. Drabikani bu ham 3 fazali kattaroq variant kelgan. Bu ham 3 fazaga ishlaydi. 2 xil skorsi bor. Mana ichini ko'rsatib o'tkazaman. Bu ham Xitoy original zavod firmaniki. Pichog'i ham dvoynoy qo'yilgan. Mana birinchi bu qasay tiqyapti, kelyapti. Birinchi bundan o'tadi, keyin bunga tushadi. Bu qo'shimchasiga maydalaydi. Keyin bundan chiqib ketadi. Bu servis qilish uchun mo'ljallangan katta firmalarga qo'l quruq tanlamaydi. Domni hamma narsa maydalab tashlaydi. Ha, bu universal ekanda bu. Kompli motori bilan 13 million so'm. 13 million. 13 million so'm. 320 ekan bu? Yo'q, 3 fazaga ishlaydi. Ha, 3 faza bu. 3 fazali. 3 fazali. Buni 13 million so'm xolaysa, motor 2 million so'm turadi. Motorni olib qolamiz, o'zlarining motori bo'lsa qo'yib olishadi. Bemalol. Mana bu ham kattaroq hajmda ish qilinishga mo'ljallangan. Asosan shu katta firmalar uchun mo'ljallangan. Drabikalar. Bu ham endi shu tashqaridagi motorlarimizdan. Benzinli sanayiyalar, haqlar qo'yib qo'yamiz. Nechta o'tishga yetganimizga kerak bo'lsa, murojaat qilishaveradi. Bemalol yetkazib beramiz. Bettalar emas 15 ta o'tishim. Ha, 15 ta o'tishim. Ha, 15 ta o'tishim. Benzin sanayiyalar, haqlar yetib qo'yamiz. Alohida motorlarimiz kelgan. O'sha drabikalar uchun mo'ljallangan. Mana 3 fazaga ishlaydi mana bulari. Xo'p, 4 kilovatli, 7.5, 5.5, 10 kilovatgacha motorlarimiz bor. Bu xohlagan narsaga ustunovka qilib olishaveradi. Kilovatlari har xil, nima kerak bo'lsa, nechta kilovatli kerak
telefon qilishaveramiz, bemalol narxini tushuntirib, ko'ningga beraveramiz. Sifati, garantiyasi. Garantiyasi bor, hamma narsa garantiyasi bor. Mana motor bo'yicha ham bemalol. Nechta motor kerak bo'lsa, misol hozir ko'payib ketdi, samolyot dramatik yashil deganlar ko'payib ketdi. O'shalarga o'rnatishga bemalol motorlarimiz javob beraveradi albatta. Yangi motor, Xitoy. Xitoy yangi motor. Nechta motor kerak bo'lsa, o'shani aytsin. O'shanga qarab ma'lumot beramiz, yetkazib beraveramiz. Xo'p, bu tomonda mana sezon kelyapti. Benzin binalarımız var, her kıl, arzanı var, yakışısı var, kuleyleri var. En arzanı bana bunlar 450 bin sonundan başlanan. Arzalı var yani. En arzalı var yani. 450 bin lira sıfatı yakışı, şu hocalık ki, benim orakta hocalık ki, işletiş olarak. 1 milyon 100 bin son geçe var, şu kanakası gereği buluşsa, telefon buluşsa, benim oraya olacak kalıp. Matapeli bu içe, mamma bu meyli, yıkız bir orası da olası. Dastar kası, doğru. Ama şu kursat olurken derslerle, hemen dastar kası var. Aytgan Toshkent shahar ichida bepul viloyatlarga pulli bo'ladi. Gaplashib olinadi. Ha, kreditga olamizda, kreditga berilmaydi. Plastik yo naqd to'lov orqali. To'ra, xudo xolasa. Ko'ringlar, mana birma-bir ko'rsatib o'tdik. Suv motorlar bo'ladimi, karcherlar bo'ladimi, agrotexnikalar, har qanday turi drabilkalar texnika bo'yicha murojaat qila olasizlar. Aytib o'tganimiz o'sha videoni ichida bo'lmagan texnikalarni ham akamizga bemalol zakaz qilsalar, xudo xolasa, Turkiyadan bo'ladimi, Xitoydan bo'ladimi, yetkazib beriladi. Texnika bo'yicha bemalol. Tirichilik qilmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, optim narxda bo'ladigan bo'lsa, albatta narxlar arzonlashadi. Dastavkalar ham shunga yarasha arzonlashadi, xudo xolasa. Dostonbek aka, zapchaslar, pullar bor ekan-a bu komplektga? O'sha mana bu hamma traktorimizda bo'ladi. Komplektda keladi. Kichkina olamiz, katta olamiz, kichkina traktorniki. Mana bu to'rtta mata bo'ladi. O'zida traktor o'zi bilan komplekt bor. Xo'p, mana bu narsa bor, chizil. Chizillar bu traktorga bu ham moslanadi. Bu arg'ocha degan. Buni narxi 100 ming so'm, buni narxi 150 ming so'm chizil. Chizil 150 ming. Bularni kartoshka o'ldirganlar. Ha, bular kartoshkaga. Kartoshkalar uchun shu kichkinali 7 ta otishligi ham 15 talikka hammasi shu ketaveradi. Ha. Bu narxi 250 ming so'm. 250 ming. Demak, pullarimiz ham bor. Buni ham narxi 250 ming. Yer haydash shu mo'ljalda. Traktorlarga. Traktorga yer haydash mo'ljalda. To'g'risi 250 ming so'mdan. Mana pichoqlarni, zapchaslarni qanaqasi kerak bo'lsa bor. Balonlarimiz ham bor, sotuvda. Alohida balon o'zi. Mana 600 tali balon. Katta balonda o'sha katta traktorlarki. Komplektda 1 million so'm. Ikkitasi. Ikkitasi uni olib qo'yishaveradi. Diskasi 1 million so'm. Mana bu temir balonlarimiz bor. Temir balonlar ham bor, mana. Bular hozir nimaga ishlaydi bular? O'zi katta zubirlarga ishlaydi. Traktorlarga bular? Ularga tushadi bemalol. Botqoq joylarda. Ha, botqoqda yurish uchun. Mana bu dishalkalarimiz ham bor, har xil litrdagi 160, 180, 200 litr hammasidan bor. Nech litrli kerak bo'lsa telefon qilishsa, bemalol narxini tanishtiramiz. Ha, o'sha yoningizdagi qancha narx hozir? 200 litrli. 200 litrli. 3 million 200 ming so'm. 3 million 200. Narxi 180 litrli. 3 million so'm. 3 million. Mana ularning kattaroqlari 4 million so'm. 260 litr. 260 litr. Kattaroq hajmda bular. Zapchas bo'yicha murojaat qilishaveradi. Murojaat qilishaveradi. Zapchaslar bor. Hozir mana bu remont qilinyapti bu. Motor almashtiriladi hozir. Remont bilan zubur ishi 196 15 ta ot kuchligi. Motorini qildik, hozir endi boshqatdan yig'iladi. Boshqatdan yig'iladi mana. Zapchas bo'yicha ham murojaat qila olasizlar xudo xolasa. Ustalarimiz ham bor o'zi. Bemalol o'rnatib, ta'mirlashadi.